Assalomu alaykum, Qozog'iston, Almata. Ancha borku, gapirishlaringiz, baqirishlaringiz pasayib qolibdi. Qani ke bu yoqda? Besh barmoqni kuchi. Jonlaring sog' bo'lsin. 6-iyul, Xudo xohlasa, inshaalloh Toshkent Humo Arena. Yangi rekordlar, yangi qizil kitobga kiritadigan rekordlar vaqti. Sizlar kutib qolinglar. Haqiqatdan juda ayanchli, juda ham qonli oqshom bo'ladi. Unda Tayson, Saturn yangi qirollar jang qiladi. Bizani davrimiz keldi. Maniki yangi media боец, yangi trash talk, professional боец. Xohlasa mediaga yuradi. Biza sekin o'z davrimizni boshlayapmiz. O'sha gap, eski media боец lar sekin ko'rpa to'shakni olib sekin ketaverasizlar. O'zbekiston, assalomu alaykum. O'g'lonlari bayroqni ko'tarib, любой yurtda yelkama yelka.